Biz bugungi video lavhamizda kalanxoy o'simligi orqali buyrak kasalliklardan va buyrak sohasida kechadigan og'riqlardan xalos bo'lish usullari haqida aytib o'tamiz. Kalanxoy o'simligi buyrak kasalliklardan, pielonefrit, sistit, siydik yo'llaridagi infeksiyali kasalliklardan xalos qiluvchi ajoyib o'simlik bo'lgani bois, hozir biz sizlarni bu kasalliklardan xalos qiluvchi kalanxoy o'simligidan tayyorlanadigan bir qancha foydali ichimliklarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi, 100 gram kalanxoy barigini mayda qilib to'g'rab, 1 litr sutga solib, past olovda 20 daqiqa davomida qaynatish kerak bo'ladi. Tayyor bo'lgan sutli kalanxoyni kuniga 3 mahaldan ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin issiq holatda iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Ikkinchi, kalanxoy o'simligidan 200 gram olib, mayda qilib to'g'raladi. So'ngra unga 70 gram shakar solinib, shakar to erib ketguncha issiqroq joyda tindirib qo'yish kerak bo'ladi. Va tayyor bo'lgan sirupni yarim stakan shipovnik damlamasiga aralashtirib, har kuni 3 mahal bir osh qoshiqdan ovqatlanishdan keyin iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.